qo'llaringizda nerv shamollasa, yana qayerlaringizdir manda nerv tomirlar shamollasa, uy sharoitida g'irtekin endi olaydigan narsangiz pullik o'rgataman. Xudo xohlasa, biz sababchi bo'lib qolaylik. Qalampir munchoq bor-ku, bilasizlar-a, hozir ko'rsataman. Endi bilasizlar-ku, mana uni qalampir munchoqda, mana ko'rsatish uchun ko'rsataman sizlarga. O'shani oling, bir stakan oling. Bir stakanda bir yarım litrlik bak ana onu bankani içiga soling. Ha? Xohlasangiz maydalang. Maydalasangiz yaxshiroq bo'lar balkim, ha? Maydalang. Kafe molka yoki blenderdan o'tkazib, porashok holiga keltiring, soling ichiga. Tushundingizmi? Undan keyin zaytun yog'i solasiz. Zaytun yog'ini shunday solingki, boyagidan ko'tarilib tursin-da. Masalan, yarım litrlik 200 soldingiz, bir 2,5 santimetr, 3 santimetr ko'proq bo'lsin zaytun yog'i, ha? Ustiga cho'kib tursin. Og'zini bekitasida osaq chayqab-chayqab, qorong'i qilib qo'yasiz. 2 hafta tursin. Tushundingizmi? Zaytun yog'ini qo'ysdingiz, aralashtirdingiz, 2 hafta tursin. Tushundingizmi? Ana o'shandan keyin suzib olasiz. Suzib olgandan keyin o'sha og'riyotgan joylaringizga surting. Qayeringiz, bo'g'inlaringiz, mana nervlaringiz shamollagan bo'lsa, beringizmi, beringizga surting. Tish milklaringizga ham surtsangiz bo'ladi, ozroq-ozroq. Belingizga ko'zini o'yib olar. Tushundingizmi? Xo'p deng.